Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvimiz tez tibbiy yordamda uchrab turadigan muammolar va ularning vazifalari haqida gaplashamiz. Bugungi mehmonimiz tuman tez tibbiy yordam chaqiruvga chiquvchi Asraqulov Akmal mehmonimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Birinchi savolim, birinchi tez tibbiy yordam qanday bo'ladi? Shu haqida gapirib o'tsangiz. Tez tibbiy yordam, demak, tez tibbiy yordam o'z nomi bilan tez tibbiy yordam va har qanday bemor shoshilinch tezkor yordam olish huquqi bor. Buning uchun albatta biz borib xizmat ko'rsatayotgan bemorda o'sha shikoyatlariga qarab, umuman bu chaqiruvlar dispetcher tomonidan qabul qilinadi va o'sha chaqiruv brigadalari tomoniga beriladi, uzatiladi. Va o'sha chaqiruvga qarab biz borib bemorni o'sha manziliga borib bemorni shikoyatlarini o'rganib unga birinchi yordamni ko'rsatamiz. Tez tibbiy yordamga kimlar murojaat qiladi? Tez tibbiy yordamga birinchi o'rinda o'sha hayot uchun xavfli holatda bo'lgan, o'zini inson hayot uchun xavfli holatga tushib qolgan holatlarda buning uchun bemorda o'sha hayotiy ko'rsatkichlarda o'zgarishlar zarur tezkor yordam ko'rsatish talab qiluvchi holatlar, favqulodda vaziyatlar, ushbu holatlarda homilador ayollar mana yuqori temperatura bilan murojaat qilishlari mumkin. Umuman aslida biz brigadalarga dispetcher tomonidan beriladigan chaqiruvlarda aslida yolg'on chaqiruv bo'lsa ham boramiz. Sabab chaqiruv qabul qilingandan keyin u albatta bajariladi. Oqibatida yolg'on chaqiruv kelib chiqqan o'sha yolg'on chaqiruv sabab bo'lgan taqdirda ham biz borib manzilga borib uni aniqlaymiz. Har qanday holatda dispetcher tomonidan berilgan chaqiruvlarga borib yordam xizmat ko'rsatiladi. U joyga borgandan keyin ma'lum bo'ladi. Tez tibbiy yordam o'zini o'sha normativ standartlar asosida ish olib boradi. Bemorni albatta biz borgandan keyin unga bir haligi tanqidiy munosabatda bo'lmaymiz. Kerakli bo'lgan o'sha birinchi yordam ko'rsatiladi. Agar o'sha birinchi tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lmagan taqdirda, aytaylik, u bemor o'sha rejali davolash talab qilishi mumkin yoki bir uy sharoitida surunkali kasallik bilan davolanib kelayotgan bo'lishi mumkin. U har qanday holat biz oldindan bila olmaymiz va biz tayyorgarlik ko'rmasdan o'sha chaqiriqqa boramiz. Borgandan keyin ma'lum bo'ladi. Shuning uchun biz dispetcher tomonidan berilgan har qanday chaqiriqlarga so'zsiz boramiz. Va o'sha joyda o'sha kerak bo'lsa o'sha tibbiy maslahat va o'sha bemorni umumiy holati, o'sha kasallikni o'zini baholagandan keyin unga qarab turib bemorga biz o'sha xulosa, ya'ni maslahat beramiz. U keyinchalik o'sha qanday yordam olishi mumkin va qaysi o'sha tibbiyot muassasasidan o'sha agarda o'zimiz yordam ko'rsatish zaruriyati bo'lsa biz joyida yordam ko'rsatamiz. Agarda bemorda holatida o'sha hayotiy ko'rsatishlarga xavf soluvchi bir og'ir holatlar bo'lsa, u bemorni albatta shifoxonaga yotkiziladi, qo'shimcha tekshiruvlardan o'tkazilib, o'sha shoshilinch tez yordam markaziga olib borib bemorni gospitalizatsiya qilamiz. Agarda bemorda surunkali kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, mana hozirgi kunda tez tibbiy yordam hamda o'sha oilaviy poliklinikalar, qishloq oilaviy poliklinikalari orasida o'sha integratsiya tizimi bor. Bunda bemorni holati haqida o'sha ya'ni keyinchalik bemorni davo muolajalarini davom ettirish kerak yoki bir qandaydir nima deydi, rejali davolash usulini rejali davolash bilan o'sha bemor uzoqroq vaqt davolanish talab etadigan holatlar bo'lsa, o'sha uchastka vrachlari shug'ullanish uchun ularga albatta xabar qilamiz. Hamda ular nazoratlariga oladilar bemorni. Bundan maqsad birinchi o'rinda o'sha xalqimiz o'sha bemorlarimizni sifatli tibbiy yordam ko'rsatish hamda bemor o'zini sog'ligini tiklash uchun qaysi qulay yo'lligini hamda birinchi o'rinda o'sha profilaktika avvalo o'sha kasallikda og'ir oqibatlarga borishini oldini olish maqsadida o'sha integratsiya tizimlari tashkil qilingan hamda bizni chaqiruvlarimizda bo'lgan yuklamalarni pasaytirish maqsad. Tibbiy yordamda
negatif fikirlerim bo'ladi. Sabab bor. Çünkü biz o'zimizda o'sha Sog'liqni saqlash vazirligini 2007-yil 31 martdagi 104 sonli byuroga asosan standart standartimiz bo'yicha ishlaymiz. Asos bizga. Bunda bemorlar hozir aytganimdek yolg'on chaqiriq umuman yoki o'sha surunkali kasallik bo'lgan holatda borganimizdan keyin ma'lum bo'ladi. Ularga albatta tibbiy yordam ko'rsatamiz. Aslida tez tibbiy yordam kimga xizmat qiladi, kimga xizmat qilmaydi? Yo'q, bunaqa emas. Tez tibbiy yordam yordam tez yordam kerak bo'lgan barcha aholi qatlamiga xizmat ko'rsatadi. Faqatki aytganimdek, hozirgi o'sha integratsiya tizimini shakllantirilib o'sha tez tibbiy yordamga ayni paytda tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lmagan bemorlar o'sha oilaviy poliklinika oilaviy shifokorlariga yo'naltiriladi. Biz aytaylik, manzilga bormasdan, bemorni ko'rmasdan, holatini baholamasdan turib tez tibbiy yordam xizmat ko'rsatmaydi deya olmaymiz. Endi ma'lum bir holatlar var. Tez tibbiy yordam mutaxassisida xizmat qilmaydigan holatlar. Bular o'sha bemorlarda shifoxonadan uyiga yoki shifoxonadan shifoxonaga yoki bir tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun qanaqadir diagnostika markazlariga yoki o'sha shifokorni uyiga konsultatsiyalar uchun olib borish kabi xizmatlar qilmaydi tez tibbiy yordam. Qolgan holatlarda tez tibbiy yordam doim xizmatda tayyor. Birinchi yordam aholiga qanday ko'rsatiladi? Birinchi yordam avvalo shu bemorni ko'rganimizdan keyin bemorning umumiy holati habitus baholanadi. Bemordagi o'sha hayotiy ko'rsatkich, muhim hayot ko'rsatkichlar o'lchanadi. O'sha bizda tibbiy asbob uskunalarimiz orqali qon bosimlari, tana harorati, pulsi, nafasi, saturatsiyalari va o'sha bemorni o'zidagi qo'shimcha shikoyatlari tinglanadi. Hamma o'sha ma'lumotlar to'planib, qayta ishlab, analiz qilinadi qisqa muddat davomida. Hamda o'sha bemorga dastlabki birinchi o'sha tashxis qo'yiladi. O'sha tashxis asosida o'zimiz standartimiz bo'yicha bemorga birinchi tibbiy yordam ko'rsatiladi. Tez tibbiy yordam paytida, o'sha sizlarni vizitga chaqirgan paytda, aholi o'sha ichim mas bo'lib o'tgan paytda qanday o'zlaringda ko'rsatishlaring mumkin? Albatta, tez tibbiy yordam manzilga yetib borgandan keyin u bemorda o'sha aytaylik, xoh u alkogoldan bo'lsin, xoh yoki dori vositasidan bo'lsin yoki qanaqadir bir mas qiluvchi boshqa bir chekimlik ichimliklardan bo'lsin, albatta o'sha birinchi yordam ko'rsatiladi, bemorning umumiy holati baholanadi. Agarda o'sha bizda ko'p uchrab turadigan holatlar o'sha kriminal holat alomatlari bo'lishi mumkin. Bunday holat yoki ko'chada bo'lishi mumkin. Umuman o'sha yashash xonadonidan tashqari joyda bo'lishi mumkin. Umuman manzilga borgandan keyin ma'lum bo'ladi. Bunda albatta biz ichki ishlar xodimlarini xabardor qilamiz. Hamda ichki ishlar bilan birgalikda bemorni keyingi o'sha holatini baholab, taqdiri yoki u o'sha shifoxonaga yotishga muhtojmi yoki umuman o'sha ichki ishlar xodimlarini o'zida qoladimi, masalan shu joyda keyin birgalikda hal qilinadi. Tez tibbiy yordam o'sha holatida bu dorilarni qanday ishlatasizlar aholiga, o'sha kasalliga qarab turib? Tez tibbiy yordam tizimida, demak, o'sha 100 ga yaqin tibbiy dori-darmon vositalari hamda tibbiy asbob-uskunalar mavjud. Bular endi hozir bitta faqatgina biz tibbiy qutini ko'rib turibmiz. Bundan tashqari o'sha bizda o'sha maxsus avtotransport vositalarimizda ham qolgan qismlar bor. Aytaylik, o'sha jarohatlanganda mas qo'yiladigan shinalar yoki shu bikslarimiz ichida o'sha steril holatda bo'ladi. U joyiga borganda o'sha faqat bir marta yordam ko'rsatiladi, steril holatdagilar. Bu yerda faqatgina hozir demak, birinchi tez tibbiy yordamda ko'rsatiladigan birinchi o'sha yordam dori vositalari bor hamda o'sha bular bilan o'sha bemorda holati baholangandan keyin aynan o'sha bemorda o'sha holatidan kelib chiqib qaysi tibbiy dori-darmon vositalariga ehtiyojligini bilgan holatda buyuriladi. Endi misol oddiy misol o'sha aytaylik, qon bosimi oshganda bemorda manzilga borgandan keyin qon bosimi o'lchanadi, baholanadi va o'sha bemordagi holatni, normal qon bosimlarini, qancha miqdorda ko'tarilganligini va uni o'sha
bosqichma bosqich o'sha me'yoriy qon bosimiga olib kelish uchun dori-darmon vositalari etapma-etap buyuriladi. Samimiy suhbat uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi sallarda uchrashguncha xayr-salomat bo'ling.